Ey yakınlarım yakınlarım. Assalomu alaykum. Sizlar uchun qarilar shunaqa bayski go'zal 8 soti 6 xona prosta. Mamati bitta katta shunaqa zalligi bor, banketli zal. Bir 15 metrlik katta zallari bor. Qarilar, har bitta obunachimga, har bitta like bosgan odamga, uy joy qidirayotgan insonga shunaqa xonadonda kamida shunaqasi nasib aylasin. Yuringlarchi, qatta ekan bu desanglar Toshkent shahar, Bektemir tumani, Majruntol mahallasi bo'ladi. Ko'chani qaranglar, kattaligi mana betonka. Chorvoqqa ketadigan yo'l to'g'rida betonka. Bu yo vodnik, shunday vodnikdan to'g'ri kirib kelganingizda suv soz. Metro, bog'cha, maktab, hammas, qo'yliq bozor, food city, hamma yo yaqin. Yuringlarchi, yaqinlarim, agar shu video yoqsa obuna bo'lishni unutmang. Shu videolarni mundoq kontaktda tarqatib qo'ying. Kimdir uy joyli bo'lib qolsin, yaqinim. Shaxsan sizga ham uy joyingiz bo'lsa, tezroq qishlik kelib qolmasdan, qorli, yomg'irli yog'masdan sotib ishingizni bitirmoqchi bo'lsangiz, yaqinim, ikkilanmay ana tepadagi nomerlarga aloqaga chiqing. Shaxsan O'zbegim uylari xalqqa xizmatida Baxtiyorbek Soliyev bo'laman. Xizmatingizda bo'lamiz. Biz boshladikmi ishni oxirigacha turib beramiz. 8 soti 6 xona. Yuringchi operatorim mana. Abdug'afforjon hozir yangi shogirdimiz operatorlik qilyaptilar. Bugun xudo xohlasa Fayzulloh keladilar. Yuring operator bir chekkadan ko'rsatib chiqamiz. Mana buni qaranglar. Ey yaqinlarim, qaranglar zalni 6 metrga 14 metrli zal. Bemalol banket o'tkizsanglar bo'ladi yaqinlarim. Yuringlar. Go'zal. Bektemir rayon. Qaranglar, bemalol mashinalar turadi. Bir chekkadan ko'rsatamiz. Yuring operator. O'zbekiga mana yonida qo'shni. Shu ikkalovi bitta odamniki bu yoq tarafi sotishyapti. Narxlarni aytaman. Glavniysi, o'rtakash yo'q o'rtada. Primoy egasi bilan oluvchi bilan sotuvchi o'zingiz kelishib olasizlar. Balkim ma'munchasini beraman, ma'munchasini sekin beraman desanglar ham balkim ko'nishar. Qaranglar, mana bu yerda mana yozgi oshxonasi bor. Letnaya kuxna dedi, tandirlarigacha bor. Hamma zo'r. Tashqarida sanuzelxona. Keling operator, chiqib olamiz bu yoqqa. Qaranglar, tashqaridagi sanuzelxonasi mana go'zal, zo'r. Yuringlar, bir ichkarilarni ko'rsatib beramiz operator. Qaranglar, katta-katta daraxtlari bor, ob-havo toza. Ey yaqinlarim, bir katta oila bo'lib mazza qilib ota-onalar bilan, kelin kuyovlar bilan yashashlarni hammalarga nasib aylasin. Kuyovlar bilan emas, kelinlar bilan yuringlar. Kuyovlar bilan yashash shart emas, kuyov o'zini uyida yashagan yaxshi. Bitta yechamiz. Eshiklarini ham plastik villadan qo'yilgan. Keling operator, tapchikalarni kiyib oling. Shoshmang. Qaranglar, mana bu kuxonaning mebellari qoladi, shotga yasatilgan. Endi nimasini olib ketadilar ko'rasiz. Oshxonani o'zi 7 metrga 6 metrli oshxona. Patologlarni qaranglar, did bilan qilingan. Pollari tarket. Bu yerda odam yashamaydi. Mana shu turish ko'rasizlarmi? 6 metrga bir 5.5 metrlik yana bir zal. Yuringlar, bu yerda mana yotoqxona. Bir 3 metrga 6 metrli yotoqxona. Qaranglar, go'zalligini mundoq patologlarga mundoq ko'rsatib bering. Yuring operator. Go'zal. Mana keling, mana deyapmanmi? Mundoq ko'rsatingda, biz bu yoqqa. Mundoq qilib chiroyli qilib ko'rsatingda, keyin bu yoqqa. Mana shunaqa qilib qilmasangiz keyin mundoq kiringda bu yoqqa, mundoq qilib yana orqaga, mundoq chiqmasangiz